Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz Qur'on muxlislari, muhtaram aziz yurtdoshlar. Mana Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan sizlar bilan Qur'oni Karimni o'rganamiz. Ko'rsatuvi orqali yana didorlashib turibmiz. Bugungi ko'rsatuvimizdan boshlab inshaalloh Qur'oni Karim harflari, Qur'on o'qish qoidalarini o'rganishga o'tamiz. Bu darsni ham albatta muhtaram Ahmadjon qorakamiz bilan birga siz azizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz. Arab tilida 28 ta undosh va 6 ta unli tovush bor. Ulardan 3 tasi qisqa va 3 tasi cho'ziq unli tovush bo'ladi. Imloda undosh tovushlar harflar bilan ifodalanadi. Ushbu harflar arab alifbosini tashkil qiladi. Arab alifbosi 29 harfdan iborat. Ular o'ngdan chapga qarab yoziladi. Mana birinchi harf, demak alif deb o'qiladi. Bu haqda birozdan keyin qisqacha izoh berib o'tamiz. Alif, keyingi harfimiz ba, keyingisi ta, undan keyingi harf fa harfi. Ko'rib turganingizdek, harflarning o'qilishi kiril alifbosida 2-chi satrda berib borilmoqda va o'xshash harflar uchun alohida-alohida rang tanlangan. Buni ham e'tiborda tutasizlar. Navbatdagi harf jim, ha, xo. 2-chi qatordan, demak, navbatdagi harfimiz dal, zal, ro, za, sin, shin, sod. Navbatdagi harf dod deb o'qiladi. Dod. Undan keyingi harf to. Keyingisi vo. Til bosib aytiladi. Vo. Navbatdagi harf ayn. Keyingisi uning o'xshashi, shakldoshi g'oyin. Undan keyingi harf fa. So'ng esa qof harfi. Mana bu harf kaf harfi. Keyin bunga bu ham shakli o'xshaydi. Kaf bilan o'xshash harf hisoblanadi. Bu lam, lam harfi. Mim harfi. Mim harfi o'ziga xos shaklga ega. Nun, xo'p. Undan keyingi harf ha harfi. Ha, yengil aytiladi ha. Undan keyingi harf demak vav harfi. Ba'zilar bu harfni vav deb aytishga odatlangan, to'g'rirog'i vav deb aytish kerak. Undan keyingi harf birikma harf hisoblanadi. Buni izohlaymiz. Lam alif birikmasi. Oxirgi harf arab alifbosida ya harfi sanaladi. Qora aka, ushbu harflarning nomlarini aytishda o'quvchilarimizga qanday bir mulohazani eslatib o'tsak o'rinli bo'ladi. Bu harflarni haqiqatan biz o'zimiz ham yoshligimizda qora aka shunaqa deb o'qitishgan. Alif, B, T, F deb o'qitishgan. Endi bu asosan o'sha turkiy nimaga xosroq? Turkiy alifboga xos. Ha, turkiy alifboga xos. Demak, o'qish usuli. O'qish usuli. Endi to'g'rirog'i hozir mana siz o'qib o'tdingiz. Alif, B, T, F deb o'qisak to'g'riroq bo'ladi. Bu demak, Qur'oni Karimni o'qishda harflar nomini to'g'ri talaffuz etish, demak, mana shu usul deb aytsak demak, hech xato bo'lmaydi. Albatta. Arab alifbosida o'ziga xos bir xususiyat bor. U ham bo'lsa, mana shu alif harfi alifboda 2 marta kelgan. Birida birinchi harf bo'lib kelgan, yana birida oxirgi harfdan oldin lam harfi bilan birikkan holatda kelgan. Lam alif birikmasida. Buni qanday tushunamiz? Dastlab arab imlosida qadimda, ya'ni Qur'oni Karim nozil bo'lgan davrlarda ham shunday bo'lgan. Alif harfi hamza undoshini ifodalab kelgan. Hamza undoshini biz kelgusi darslarda o'rganamiz. Har qalay undosh tovushni ifodalashga ham alif xizmat qilgan. Ayni vaqtda esa cho'ziq unli, a cho'ziq unlisini ifodalashga ham xizmat qilgan. Ikki xil xizmatni bitta alif harfining o'zi bajarib kelgan.
100-ci hicri əsrlərə gəlib, Qur'an-ı Kerimini örgəniş kin amma tamamından qızğın bargan payetlərdə Arab bolmagan haqlar mana şu Hamza va Alif düşüncəsini anglaşdı, biraz qiyinçilikke düş gelgərlər. Çünki aldın Araplar bunu asan anglaşar idi, öz tillərdəki imla bolganı üçün başqalar bunu anglaşdı, biraz məşaqqatke düşgən. Şündə Halil ibn Ahmad Al-Farahidi degan büyük alim Hamza undosh uchun alohida bir harf ixtiro qilgan. Va ixtiro qilganda alif qachon hamzani ifodalab kelgan bo'lsa yozuvda o'sha alif ustiga hamza orttirishni joriy qilgan. Mana alif va hamza. Demak, alif o'zi yakka holatda kelsa cho'ziq unlini ifodalab kelgan bo'lsa, misol uchun. Lekin Hamzan ifodalab kelganda unga hamza harfi orttirilgan. Hamza harfi mana bu ko'rib turganingizdek yuqorida o'tgan ayn shaklining bosh qismidan olingan. Lekin alifboda oldinda alif birinchi harf alif deb o'qilgani uchun shu nom qolgan. Aslida bu alif hamzadan evaz hisoblangan. Shuning uchun bu alifga keyinchalik hamza orttirib yozish alifboda ham yo'lga qo'yilgan. Endi alifning ikkinchi xizmati bor. U ham bo'lsa cho'ziq unlini ifodalash kerak. Bu xizmatni ifodalovchi alif sifatida alifboda takroran kelgan va unga lam harfini qo'shib, lam alif birikmasi orqali alifni takroran alifboda aks ettirilgan. Qoraqa shu o'rinda yana bir mulohaza. Arab alifbosida o'xshash tovushlar bor. Masalan, ha, xo Ha, shular bir-biriga o'xshaydi. Yana masalan, tha, sin, bular sot bir-biriga o'xshash tovushlar. Mana shularni aytishda bir-biridan alohida ajratib aytsak yaxshi bo'ladi va ma'no buzilmaydi. Hozir juda yaxshi eslatdingiz. Bu harflarni agar bir-biri bilan aralashtirilsa, bu tovushlar agar bir-birining o'rniga talaffuz etilsa, albatta so'zning ma'nosiga putur yetadi. Misol uchun, mana Sin harfi. Sin harfi bilan boshlangan bir so'z mana sayfu. Sayfun. Arab tilida qilich degani. Xuddi shu so'zga o'xshash sod bilan aytilgan so'z bor. Sayfun. Sayfun degani bu yoz degani. Demak, bularni albatta farqlab aytish kerak. Alloh nasib qilsa kelgusi ko'rsatuvlarimizda bu haqda batafsil birma-bir to'xtalib o'tamiz. Qaraqa mana shu Arab imlosida o'ziga xos xususiyat bor ekan, buni biz mulohaza qilishimiz mumkin. Bizning alifboyimizda, bizning imloda undosh tovushlar ham, unli tovushlar ham harflar bilan ifoda etiladi. Lekin Arab imlosida undosh tovushlar harflar bilan ifodalansa, unlilar harakatlar deb atalgan maxsus bir belgilar bilan ifodalanish yo'lga qo'yilgan ekan. Bu ham Arab imlosining, arab tilining xususiyatlaridan desek to'g'ri bo'lsa kerak. Unlilar yozuvida harflar bilan emas, balki belgilar bilan ifoda etiladi va bu belgilar harakatlar deb ataladi. Harakat harfning usti yoki ostiga qo'yiladi. Harf ustidagi qisqa yotiq chiziqcha a tovushini bildiradi va bu harakat fatha deyiladi. Negaki bu harakatni aytishda, ya'ni a unlisini talaffuz etishda og'iz ochilgani uchun fatha deb atalgan. Fatha degani arab tilida ochmoq degan ma'noni anglatadi. Agar ushbu chiziqcha harfning ostiga qo'yilsa, bu i tovushini bildiradi va bu harakat kasra deb nomlanadi. Harfning ustiga go'yo vav harfining kichkinasi ortirilsa, bu u unli tovushini anglatadi va bu harakat zamma deb yuritiladi. Zamma degani burama degani. Bu harakat ikki sherigidan farqli ravishda yuqori qismi burama shaklida yozilgani uchun mana shu nomni olgan. Endi ushbu harakatlarni undoshlar bilan qanday o'qilishini misollar bilan o'rganamiz. Mana birinchi harf ba harfi, uning tepasiga fatha qo'yilsa ba deb o'qiladi. Agar shu belgi harfning ostiga qo'yilsa bu kasra deyiladi, bi deb o'qiladi. Agar harf ustiga zamma harakati ortirilsa, bu
u unlisini ifodalagani uchun bu deb o'qiladi. Yana bir misol ta harfi. Ta harfiga fatha ortilsa ta deb o'qiladi, kasra ortilsa ti bo'ladi, agar zamma ortilsa tu deb o'qiladi. Yana bir misol sin harfi. Sin harfiga fatha ortilsa sa, kasra ortilsa si, zamma ortilsa su deb o'qiladi. Qora aka, mana hozir muhtaram tomoshabinlarimizga unli undoshlarning birga o'qilishini qisqacha tushuntirib o'tgan bo'ldik. Ushbu o'tgan ma'lumotlarga misol tariqasida keltirilgan ushbu so'zlarni tomoshabinlarimizga siz o'qib bersangiz. Safaru, shamula, dakhala, ruwima, wajila, kataba. Safaru, shamula, dakhala, ruwima, wajila, kataba. Rahmat qora aka. Endi navbatdagi mavzu sukun tushunchasi. Sukun ortilgan harf sukunli yoki sokin harf deyiladi. U ifodalagan tovush sokin undosh deb ataladi. Sokin harf so'zning o'rtasida yoki oxirida keladi xolos. Hech qachon so'z sokin sukunli harf bilan boshlanmaydi. Misol uchun jim harfi. Mana jim harfiga kasra ortirilgan bu yerda. Buni biz j deb o'qiymiz. Agar undan keyingi harf mana nun harfiga sukun qo'yilsa, demak ikkalasini qo'shib o'qiganimizda jin deb o'qiladi. Mana o'qilishi bu joyda jin deb o'qiladi. Yana bir misol kaf harfi. Kaf harfiga zamma ortirilsa ku deb o'qiladi. Unga mim harfini qo'shib, mimga sukun belgisi qo'yilsa, bunda ikkalasi qo'shilib kum deb o'qiladi. Qora aka, hali harakatli harflarni o'qishni juda chiroyli ado etib berdingiz. Sokin harflarning o'qilishini ham o'zingiz mashqini ko'rsatib bersangiz. Kam, kim, kum, qol, qil, qul, abjad, Ahmad, Akbar, Hud Hud, Mer Mer, Zam Zam. Rahmat qora aka. Arab alifbosida 22 ta harf ikkala tarafga birikadi. 6 ta harf faqat o'zidan oldingi harfga birika oladi. Hamza harfi belgi sifatida qabul qilingani uchun hamisha bir xil shaklda yoziladi. Ayrim harflar birikish tufayli shaklini biroz o'zgartiradi. Buni mana bu ekranda berilgan misoldan ko'rib anglab olishimiz mumkin. Mana birinchi ustunda harflarning nomlari, keyingi ustunda harflarning yolg'iz yozilish holati, undan keyingi ustunda harflarning o'zidan keyingi harfga birikkandagi shakli, undan keyingi ustunda harfning ikki tarafga birikkandagi shakli, undan keyingi o'rinda harfning faqat o'zidan oldingi harfga birikadigan o'rindagi shakli. Buni hozir biz birma-bir o'qib chiqolmaymiz, lekin har bir harfni o'rganishda ushbu mavzuga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Hozircha mana shu umumiy suratdan harflarning qaysi biri oldingi harfga, keyingi harfga birika oladi, qaysi birlari faqat o'zidan oldingi harfga birikadi-yu keyingisiga birikmaydi, buni mana shu jadval orqali ko'z oldimizga keltirib, yaxshilab o'zlashtirib olsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Qora aka, muhtaram tomoshabinlarimizga Qur'on fazilatidan bir hadisni aytib bersangiz. Men hozir o'sha aynan Qur'on o'qishga targ'ib qiladigan bir hadisni aytsam. An Aisha radhiyallohu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ وهو يشتد عليه له أجران رواه مسلم
Oisha roziyallohu anha onamizdan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Qur'oni Karimni mahorat bilan o'qigan kishi hurmatlangan va o'ta eng yaxshi elchi, ya'ni farishtalar bilan birga bo'ladi, dedilar. Va o'qiganda qiynaladigan kishiga ikki ajr bor, dedilar. Mashalloh. Qarang, demak, Qur'oni Karimni mahorat bilan o'qishga Alloh qodir qilsa, uning maqomi yuksak, ha? Farishtalar bilan birga, ya'ni maqomni farishtalar bilan birga. Farishtalarga mengzasi bo'ladigan inson hisoblanadi. Lekin mahorati yetishmaydi-yu, lekin qiynalib bo'lsa ham o'qiyapti. U ham benasiba emas. U o'qiganiga bir ajr, qiynalganiga yana alohida ajr savob olar ekan. Bu yerda ya'ni maqsad o'sha Qur'onga targ'ib, mahorat bilan o'qishga targ'ib qilinyapti va mahorat bilan o'qigan kishiga yuksak maqom va'da qilinyapti. Qiynalsa ham benasiba emas, demak, unga ham qo'shimcha ajr savob borligi ham aytilyapti hadisda. Inshaalloh. Rahmat qor aka. Haqiqatan Qur'oni Karimni o'qigan kishi albatta benasiba qolmaydi. Shu hadisning sharhida ba'zi ulamolarimiz aytadilarki, demak, Qur'onni mahorat bilan o'qigan kishiga ajr ozroqmi? Shunda tushuncha kelib chiqadimi bu hadisdan desa, muhaqqiq ulamolarimiz aytadilarki, yo'q. Har qanday Qur'onga mohir inson albatta avvalida mashaqqat tortadi. Biroz qiynaladi. Bu yerda aytilayotgan gap mahorat bilan o'qigan kishining savobi oz degani emas. U mashaqqat bilan o'qish degi ajrini olib o'tgan u. Va ajri savobi maqomi ko'pligidan farishtalarga u tenglashtirilyapti. Lekin bu yerda gap shundaki, o'qiganda qiynalgan kishi hech qiynalganidan ozurda bo'lmasin. Bu qiyinchiligi qancha uzaysa, misol uchun qobiliyati yetishmagandan boshqa sababdan, uning savobi shuncha ko'p bo'ladi degan ma'no tushuniladi, deydi muhaqqiq ulamolarimiz. Rahmat qor aka, endi ko'rsatuvimiz Qur'oni Karimga bag'ishlangan ekan. Qur'oni Karim oyatlaridan tilovat qilsangiz, so'ng ko'rsatuvimizga yakun yasasak. Inshaalloh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. Rahmat qor aka, Alloh salomat qilsin. Mana shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetar ekan. Siz azizlarga ushbu darsga doir topshiriqni e'tiboringizga havola qilishga ijozat bergaysiz. Bugun biz alifbo harflarini o'rgandik. Alifbo harflarini yuqoridan pastga, pastdan yuqoriga qarab o'qiydigan darajada yaxshi o'zlashtirib olishingiz lozim. Shu bilan birga ko'rsatgan harfni darhol aytadigan darajada bularni puxta yodlab olish kerak va ayni vaqtda harakat va sukun tushunchalarini ham
yaxshilab o'zlashtirib olish lozim. Mana shunda kelgusi ko'rsatuvimizda beriladigan ma'lumotlarni bemalol o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi o'rgangan bilimlarimiz uchun Alloh ajrlar, savoblarni ko'paytirib bersin va manfaatini ziyoda qilsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Kelgusi ko'rsatuvda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.